Onasini tishi ikkita. Birinchi bolasida dumboshlar tikka, haqiqiy zo'ridan so'raganlarga mana butun необычный sidan yetib kelgan. Stokularni qarang qo'ydi. Aloqaga chiqaveringlar akalar. Yo'qsa biz keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Akalar, qo'ylarda qarang, haqiqiy ideallardan, naqd bo'g'ozlardan tamom yelinib ko'rsatib qo'ydik. Hali qo'zi jonivor, buni qarang. Yelinlar o'zi bilinib yotibdi. Xudo xohlasa hademay buni qo'ylar tug'ib beradi. Jonivorlarni qarang. Mana ishqibozchilikka boqadigan tavsiya qilib qolamiz. Hammasi o'sha soni bu yerda 10 dona. Mana puli ham haqiqiy arzon bo'ladi. Aloqaga chiqaveringlar akalar. Zo'rlaridan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar. Xudo xolasa videoni erinmasdan ko'rib turinglar. To'xlilarni bo'g'oz variantlardan, zo'rlardan yetib kelibdi akalar bugungi. Zo'rlardan akalar, soni bu yerda 10 dona ekan akalar. Bugun hafta kunimizga Saydil oyyom kuni, juma kuni akalar. Hammaga xayrli va barakotli bo'lsin deb biz syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida syomka qilyapmiz akalar. Bugun sanamiz 20-fevral. Mana ularda qarang, haqiqiy ideallaridan, zo'rlaridan, cho'tki variantlardan yetib kelibdi. Petnosi ham yo'q ekan qo'yiladi. Haqiqiy cho'tki variantlaridan. Videoni erinmasdan ko'rib turinglar. Zo'rlar, cho'tki variantlaridan qarang, qo'yiladi. Sarig'idan deganlarga sarig'idan, zo'r variantlaridan. Qaranglar. Mana akalar bemalol simjunidan, kashtanlaridan, haqiqiy ideal variantlardan yetib kelibdi. Zo'r variantlaridan qarang. Dumba boshlarga e'tibor bilan ko'ringlar akalar. Hammasi tikka dumba, yorma dumbalardan yetib kelibdi. Soni bu yerda 10 dona akalar, o'zimizni qo'ylar ishonchlik, qo'ydi petnosi yo'q, hammasi o'sha ishonchlik, yeb icharlarda umuman ayib nuqsonlari yo'q. Bemalol tavsiya qilaveradigan variantda. Narxi ham xudo xohlasa arzon bo'ladi. Mana yurish turishlarni ko'ringlar, qo'yiladi. Hamma yo'g'i zo'r variantlaridan. Uzoq yillar, 5-10 yil bolasini erinmasdan shu ko'paytirib, boshda ortmasdan olaveradigan varianti. Xotirjam 10 yil bolasini olasiz bularni. Nimaga desangiz, hali bular 9-10 oylik, 11 oylikgacha bo'lgan, tish buzmagan qo'zi variantidan, to'xlidan chiqqan. Mana haqiqiy ideallaridan ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'yiladi qaranglar, yurish turishlari, yuzlarini tinig'ini, stokalarga e'tibor beringlar qo'yiladi. Bitta obunachimiz olib qo'ysa, maza qilib hammasini shu uzoq yillar bolasini olaveradigan. Xo'p akalar, bo'ladi. Narxi akalardan bo'lsak akalar, hammasini bir joyga 10 donasini olsalaring 4 million 400 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasini qilib, uyushtirib olib borib beramiz. Biz kanal ham o'zimizniki, hamma tomonlama o'shancha o'zimiznikiligi uchun narxini ham yo'lida qilib, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Anaqa blogerga ham 1 million, 1,5 million sarflab, uni ham narxini bularga chachib yuborgandan ancha o'zimizni kanal obuna bo'lib qo'ysalaring, mana bunaqa yaxshi narsalar kelganda ulgurib olasizlar akalar. Kashtanidan so'raganlar, simjullardan qaranglar. Bu ham ideallaridan hammasi chatki. Maza qilib boqadigan variant. Ko'pi bo'g'oz, nimagaki hammasini yelini ushlab ko'rdik. Ko'piniki bilinib, hammasi bitta oila bo'lib qo'chqor bilan yurgan. Ko'piniki bilinib qolibdi akalar. Xotirjam aloqaga chiqsa, o'zi boyliqlari ham o'zi qizarib yotibdi. Ko'pi bo'g'oz. Mana haqiqiy ideallaridan. 4 million 400 ming so'mdan bo'lsa Toshkentgacha dastavkasini qilib uyushtirib olib beramiz. Stakan tuyoq, hamma yo'g'i ideal darajada. Ularni yuzlariga ahamiyatni beramiz akalar. Yuzlari tiniq. Quloq boshlar butun pashta, hammasiniki bitta ikkitasida endi endi bor kichkina kichkina, lekin qolganiniki hammasiniki butun. Aloqaga chiqaveradigan varianti. Bunaqasi ha deb ham nima bo'lmaydi. Mana haqiqiy idealidan. Telefon qilsalaring sunnatiga chiroyli qilib o'tib ham beramiz. Hech kimda aytgani bo'lmagan. 4 million 400 ming so'mdan kamini ham qilib, yo'lida qilib, chiroyli qilib narxini kelishtirib beramiz. Mana bemalol aloqaga chiqaveringlar. Mana yurish turishlarni qarang. Birortasiniki bilalik, bu oyoqlarda baymaq, qiyshiq, anaqasi yo'q. Stokalar ham hamma yo'g'i Ideal darajada. Akalar, bemalol aloqaga chiqib, yo'qsa biz keyingi partiyalarimizga olib chiqamiz. Keyingi partiyalarimizga ona bola pul yengillardan, birinchi bolalardan hamma turidan kelib qo'yganmiz. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana ahamiyatni beringlar buni. Chotki qo'ylarni qarang. Keyingi partiyamizga mana haqiqiy bodom gulidan so'raganlarga o'ta ham необычный haqiqiy stoykalar hamma yo'g'i как положено udoridan kelgan. Mana uzoq yillar buni qo'y qilib olib boqib yuraman degan akalarga deb bemalol tavsiya qilaveramiz. Nimaga desalaring, qarang, qo'ydi stoykalarga ahamiyatni beramiz akalar. Dumbovoshlar hamma yo'g'i o'ta ham ideal darajada qo'ydi. Petnosi yo'q, xudo xolasa maza qilib boqadigan variant. Mana stoykalar hamma yo'g'i, kasaklar o'ta ham baquvvat. Mana yuzlariga ahamiyatni beringlar akalar. Turishlari hamma yo'g'i naqd bo'g'oz, xudo xolasa narxi ham xudo xolasa arzon bo'ladi. Akalar, bular 3-qoringa bo'g'oz, bular 6 tishga endi chiqargan. Mana dumboshlar bitta aql qilib yuboringlarchi, bitta dumbosh bitta ko'rinsinchi. Mana mana hamma yo'g'i juda ham ideal. Mana qo'ydi, muammosi yo'q. 80 plyusda bo'ylari, mana stoykalar hamma yo'g'i juda ham zo'r. Mana qo'ydi, ahamiyat bilan. Juda ham badani ham niq, haqiqiy tug'ishga ham qiynalmaydigan bunaqa variantida. Qo'ydi tozasidan. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Narxi xudo xolasa 6 million 700 ming so'mga Toshkentgacha dastavkasini qilib uyushtirib olib borib beramiz. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Mana 6 million 700 ming so'm bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Narxini xudo xolasa kelishtirib yo'lida qilib xayrga o'tib ham beramiz. Mana qo'yda haqiqiy dumboshlarni qaranglar. O'ta ham tikka, haqiqiy kelishgan qo'y. Mana odamlar bu qo'ylarni 8 million, 7,5 million qo'yishib yuboryapti. Lekin bizga arzon kelgan. Xudo xolasa narxini ham yo'lida qilib beramiz. Mana 6 million 700 ming so'm arzon, xudo xolasa. Chiroyli narx mana. Akalar, keyingi partiyamizga bunaqa naqd bo'g'ozlardan xudo xolasa birinchi qoringa, ikkinchi qoringaliklaridan mana mashinasi birinchi qoringa, narigi tomondagisi ikkinchi qoringa bo'g'oz. Haqiqiy qo'ylarni idealidan yetib kelgan. Narigisi o'ta ham mana shu ikkinchi qoringalik o'ta ham boshqacha qo'y. Bari o'ta baquvvat isti. Ular oldi ketib bir xil qo'ylardi. Mana qo'ylarni qarang, badani ham niq, haqiqiy zo'ridan so'raganlarga. Mana akalar, qo'ylarni qarang, haqiqiy idealidan. Dumbovoshlar o'ta ham istak. Ham tuyoq dumbalar ham tikka dumbasidan so'raganlarga. Birinchisidagi birinchi qoringa, narigi tomondagisi ikkinchi qoringa. Haqiqiy velikantlaridan 80 plyusda bo'ylari aloqaga chiqaverasizlar. Kashtanidan toza hisori zotni ishqibozlarga tavsiya qilib qolamiz. Mana stakan tuyoq, kasaklar ham o'ta ham мощный baquvvatidan so'raganlarga qarang, qo'ylardi. Voy, narigisi ko'rinmayapti, dumboshlar o'ta ham kelishgan shu qo'ydi. Bitta ushlab ko'rsatib qo'yinglar, ashira qo'ydi. Mana qo'ydi qarang. O'ta ham baquvvat, haqiqiy oldi ketdi bir xil qo'ydi. Stukasiga ahamiyat beringlar akalar, stukasi o'ta ham мощный bunisini qarang. Yoshini ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana shuni. 4 tishga endi chiqargan jonivor. Mana oldi ketdi bir xil qo'ydi. Dumboshlar kelishgan. Narxi akalar, xudo xolasa ikkalasini olsalaring 12 million so'mga dastavka qilib chiqarib beramiz akalar. Toshkentgacha dastavkasi ichida badallari ham o'ta ham niq, dumboshlar o'ta ham kelishgan. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'ylar haqiqiy idealida. Aloqaga chiqaveringlar akalar. 6 million so'mdan bo'lsa Toshkentgacha dastavkasini qilib beramiz. Mana so'nggi partiyamizga ona bolani haqiqiy zo'ridan akalar. Birinchi bolasi, onasi ikkitish jonivor. Shu munchoqlari ham bor, haqiqiy dumboshlar tikkasi. Bolasi akalar urg'ochi. Mana bolani qarang. Akalar mana birinchi bolasi, bolasi urg'ochi. Jonivor xudo xolasa narxi ham arzon bo'ladi. Bir qop yungni ichida ham emas, onasining bo'yi 80. Xudo xolasa O'ta ham o'sha ideallardan, uzoq yillar bolasini olib yuraman degan ukalarimiz tavsiya qilamiz. Bolani bari toza bergan ekan, oq yuzidan, o'ta ham мощный sidan. Narxi ham xudo xohlasa arzon bo'ladi. Chunki o'zimizni kanal, narxini yengil qilib beramiz. Bu qarang, jonivorni bolasi. Narxi, akalar, 8 million 200 ming so'mga bo'lsa, Toshkentgacha доставка sini qilib olib borib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana zo'ridan so'raganlar. Jonivor bunaqaligi ozgina ozgina yemni berib tursalaring, bolani zo'r boqar ekan. Haqiqiy idealdan, o'ta ham chars. Akalar, qochib ketib qolaverib, xunob qilyapti. Bu qarang, yoshini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana jonivor, qarang, endi mana 2 tishga endi chiqqan. Hali bu o'sarman narsa, bu 4 tishga chiqquncha hali talish o'sadi. Bolani qarang, haqiqiy berib yuborgan ekan bolani ham. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalar.